kimyo fanidan dtm ikki ming o'n mavzulashtirilgan testlar to'plami kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari mavzusi beshinchi masala suyultirilgan fosfat kislota qaysi moddalar bilan almashinish reaksiyasiga kirishadi Xo'p. fosfat kislotani yozib olamiz birinchi H3 PO4 plyus um, birinchisi kalsiy gidroksid reaksiya qanday sodir bo'ladi demak kalsiy fasfat hosil bo'ladi albatta o'rta tuz bo'lganda mana shunaqa hosil bo'ladi yana bularni konsentratsiyalariga qarab har xil tuz hosil bo'lishi ham mumkin va suv ajralib chiqadi reaksiya almashinish bo'la oladimi bu reaksiya qarashimiz kerak Xo'p. kislota qoldig'i fosfat bu yerda asos qismida vodorod turibdi bu yerda kalsiy kation turibdi anionda esa gidroksid turibdi almashinish qachon reaksiya almashinish bo'ladi qachonki mana bu kation bilan anion biriksa ya'ni bitta moddadagi kation boshqa bitta moddadagi anion bilan birikadi boshqa moddadagi kation esa bunisi moddadagi anion bilan birikadi o'zaro almashinadi kation anionlarni almashtiradi asos va kislota qoldiqlari o'zaro almashinadi mana shu reaksiyalar demak almashinish reaksiyalari deb aytiladi hop bu yerda ikkita boshqa modda reaksiyaga kirishib ikkita yana yangi boshqa modda hosil bo'ladi demak birinchi reaksiyani aytishimiz mumkinki almashinish deb aytishimiz mumkin agarda bu yerda gidroksi tuz hosil bo'lsa ham ya'ni asosli tuz hosil bo'lsa ham yoki nordon tuz hosil bo'lsa ham biz buni almashinish reaksiyasi deb ayta olamiz har qanaqa holatda ham baribir almashinadi reaksiya almashinish bo'la oladi Shuning uchun birinchi a, a variantni biz olamiz demak a variant to'g'ri b variantga endi qarab chiqamiz b variantda aytilyaptiki litiy oksid fosfat kislota demak va litiy oksidi kislota va asosli oksid kuchli suvda erisa ishqor hosil qiladigan oksid demak suvda eriydigan oksid va bu reaksiyaga kirisha oladi bu kislota bilan demak hosil bo'ladiki litiy fosfat buni almashinish deb ayta olamizmi albatta ayta olamiz hozir bu yerda kislota qoldig'ini joyida oksid guruhi turibdi ya'ni kislorod turibdi bu yerdagi kislorod demak vodorod bilan birikadi ya'ni bu kislotadagi asos qismi ya'ni bu vodorod hisoblanadi va asos bu yerdagi kislota qoldig'i kislorod bo'lib turibdi hozircha kislorod bilan birikadi bu yerdagi fosfat esa ya'ni kislota qoldig'i asos litiy bilan birikadi demak hosil bo'ladi litiy fosfat va suv va bu reaksiyani ham biz ayta olamizki almashinish reaksiyasi deb va keyingi reaksiyaga qaraydigan bo'lsak bu yerda tuz berilgan bizaga natriy xlor natriy xlor tuzi va fosfat kislota fosfat kislota reaksiyada nima hosil bo'lishi kerak almashinish bo'lganda vodorod xlorid hosil bo'lishi kerak vodorod xlorid hosil bo'lishi kerak va natriy fosfat hosil bo'lishi kerak demak almashinishi kerak o'zaro natriy va fosfor hamda xlor va vodorod birikishi kerak mana shu reaksiya sodir bo'ladimi bu reaksiya sodir bo'lmaydi nima sababdan chunki agar bu tepadagi ikkita reaksiyaga qaraydigan bo'lsak suv hosil bo'lyapti va suv hosil bo'lyapti ikkita reaksiyada ham reaksiya sodir bo'lishi uchun yoki kam dessotsiyalanadigan modda hosil bo'lishi kerak yoki gaz ajralib chiqishi kerak yoki cho'kma tushishi kerak hozir bu yerda kam dessortsiyalanadigan modda sifatida suv ajralib chiqyapti ikkala reaksiya ham neytrallanish reaksiyalari hisoblanadi va bu reaksiyalar sodir bo'ladi lekin pastdagi reaksiyada vodorod xlorid yaxshi dessotsiyalanadigan kislota va fosfat natriy fosfat bu yaxshi dissorsiyalanadigan suvda eriydigan tuz bular yana qaytib ionlarga ajralib dastlabki moddalarni hosil qiladi ya'niki reaksiya qaytar bo'lib qoladi va reaksiya sodir bo'lmaydi deb hisoblanadi ya'ni hosil bo'lgan moddalar qaytib dastlabki moddalarni hosil qiladi shu sababli bu reaksiyani sodir bo'lmaydi deb olamiz bu reaksiya sodir bo'lmagani uchun ham demak almashinish reaksiyasiga kirishmaydi ho'p d variantga qaraymiz endi bu yerda fosfat kislota bilan ammiak berilgan ammiak demak eritmada emas gaz ko'rinishida agar fosfat kislota eritmasiga yuttirilsa bu yerda birikish reaksiyasi sodir bo'ladi birikish reaksiyasi bu ikkita moddadan ikkita alohida moddadan bitta moddani hosil bo'lishi aytaylik bu yerda hosil bo'lishi mumkin digidrofasfat ammoniy yoki gidrofosfat ammoniy yoki ammoniy fosfat o'zi har qanaqa holatda ham aytaylik ammoniy fosfat bo'lgan holatda ham bu reaksiya birikish bo'lib qoladi demak bu reaksiyani dem ololmaymiz chunki bu reaksiya almashinish emas birikish reaksiya sodir bo'ladi birikish reaksiyasi sodir bo'ladi lekin reaksiya almashinish bo'lmaydi o'sha uchun ikkita javob olamiz a va b ni hozir bizaga to'g'ri kelyapti a va b javoblar va bu a va b b varianti berilgan demak b variantni olishimiz kerak